Past qiz trend bo'lib ketdi-yu. Hozir olib chiqib, mani oldimdan mana somsa past bolalar. Rahim tog'a, nima deysiz endi mana mehmonlarga? Ha, yaxshi. Kelganidan xursandman-da men. Mana Rahim tog'a Har mana yili bir kelib turinglar. Mana bizni 30 yilda keldik Rahim tog'am bilan mana. O'shanda 30 yilda. bo'lmas. Ammo Rahim tog'am 30 marta bordilar Mag'longa. Endi tez-tez kelib turamiz, xudo xohlasa. Mana 73-yildan beri Rahim tog'am bilan qarindoshlik. Ish deyavermanglar. Ha, ish Ha, xato bo'lmaydi. xudo xohlasa, inshaalloh. Rahim tog'a aytib qo'ying, inshaalloh. Shodoq Xudo qadrdonlar mana. Ishlab o'tdi. Opaxonlar tanishgan, mana opaxon rahmatli o'tib ketdilar. Mana biz keldik, xudo xohlasa, inshaalloh. Kuzatishda davom etaveringlar. Haligi toshkentlik apa qiz bor-ku, ayol. Yo'q, bolta o'shanda. Ha, Jamol aka. Jallo qoqimmi? Jalol boqib so'kkanlar, Jamol aka. Niyating buzuq ish ekan. Birov moyinasini ursa tuzatasanmi san? Ishing yurmasa moyinasi urg'osin duo qilarkansan-da. Yig'ishtir bu kasbingni, Jalol boqim rahmatli. Jamol aka rahmatli so'kir. Ha. O'tiring. Oyam oma Sho'rvamiz mana xudo xohlasa solib qo'ydik. Hozir rangini Jamolxon aka, nima endi gaplar o'zingizda mana? Bo'lyapti, mana somsani yarimini ichiga qo'ydik. Marg'ilon, O'zbekiston xalqiga nima deysiz? 100 jup somsa qilyapmiz, xudo xohlasa. Mana hozir. aslan boplilarga yangilik bu endi Marg'ilon somsadan, jupli somsadan. O'zi 8 kishimiz 100 Qilyapti. somsa qilyapmiz. Qolganlar hozir yetib keladi. Ha, butun qarindosh sulola, Abdullayevlar sulolasi kelyapti. Inshaalloh layklarni bosib, repostlarni qilib, подписка bo'lishni unutmanglar. To'liq videolar YouTube kanalimizda davom etadi. Sog' bo'linglar. Mana oshpaz akamiz sho'rvani boshladilar. Xudo xohlasa. Qovurma sho'rva. Qovurma tovoq sho'rva. Sovuqligiga Bu aka yengil o'ziga qovurib yuboramiz. Akalar Marg'ilonda. Marg'ilonda trend повар laridan desak Nastarimni bo'laveradi. boshlig'i mana bu yerda sho'rvalarni beryapti. Bu akalarimiz Marg'ilon milliy taomlarini шеф повар lari. Qapaq somsa qilyapti. Qapaq somsa qilib beryaptilar Aslanbobda mana. Mana. O'zi 8 kishimiz o'zimizga o'zimiz ovqat qilyapmiz. Ashula davom ettirib qo'yish kerak. Hazil hazil bilan trendga ketyapti. Toqqa kelib tursa ketdi. Katta. Aman. O'zim aytganim ketyapti. 200 million, 200 million pul toparkanman. Salomat chiqarib beraver. Yopib boraveringlar ishxonani. Milliard, man 72 million chiqarib beraverlar. Aslanbob. Keyin yopib boraverasizlar, tez. Juplaymiz hozir. Yog'li go'shtlarimiz, somsaniki. Tashlashim kerakmi? Ana, Go'sht olib keling. 3 ta olib keling. Ha. Qiymalar juplaymiz, hozir somsa chigishni boshlaymiz. Bunda olib Ana yerda u Arslonbob juvadan ko'rsatib beramiz. Yesa qaytib odam bo'lmaydi. Mana. Aslanbob juvalarni jitlar ochilyapti. Mana akamiz somsalarni buni qiymasini juplayaptilar mana. Bari qarindoshlar albatta, повар lar va qarindoshlar jamlangan mana. Aslanbobda Gapga to'g'ri kelmayapti, milliy taomlar bosh повар i deyapti, endi повар lar deyapti. Endi bitta повар emasda, qarindoshlar hozir. Bu milliy taomlarda nimalar, gilamli oshpazlar bitta nimalar, qarindoshlar. Kachigar ham bor. Kachigar o'zingiz, yo'lag'i ham o'zingiz, nima, повар ham o'zingiz. Deydi shu bo'ladi. Qolgan pullar qani? Ha, u yomon gap emas. Shundoq O'zbekiston milliy telekanalida qo'yilgan gaplar uyat gaplar bo'ladi. Mana oshpaz akamiz go'shtlar solyaptilar. Bitta qo'yni yeb ketamiz deb endi mana harakat qilyapmiz. Qo'yni yarmini yeb bo'ldik, o'zi kecha keluvdik. Sho'rva qilsa g'alati bo'lib qoladi. O'shaning uchun yengil qovurib yuboryapti. Yengil qovurib Jarayonda endi Abdulazizjon. Yo'q, yoqmaysiz. Menga suv olib keling, bo'ldi bu. Yapti mana. Somsa chiqish jarayonlari boshlandi. Mana hozir qafas somsalarni yeb, xudo xohlasa, Mana. somsa sotishga harakat qilyapmiz. Hozir harakat. Allohu akbar. Boshlang, Arab aka. Mana, Marg'ilonda ancha muncha somsapazlariga vizib qilaveramiz somsa tugish. Tugishga somsapaz Ha, deydi. aka. O'zi Somsa Jamol tugish akam ko'raveradi. Tanigan biladi, bilmagan bilmaydi deydi-yu. Buvajon tog'a rahmatli oshpazni o'g'illari. Jamoaxon ekan. Somsa tugishni ko'raverasizlar. Endi men tugishdan вообще yorib yuboraman, tugishni o'shaning uchun menga Yorib bersin. olmay, somsalar butun bo'lishi kerak, selli o'zida qolishi kerak. Yorilgan somsani u boshqa yoqda yeysiz. Mana somsalar teryapmiz mana. Go'zal bo'lib bo'lyapti, xudo xohlasa. Videolarimizni kuzatishda davom eting. To'liq videolar mana YouTube kanallarimizga qo'yib boramiz. Antiga chiqsa. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Archib tashlab qo'yamiz, rang bersak bo'ldi. Ha, Hovlidan mana tandirimizga o'tlar ham qo'yildi. Mana Aslanbob tandiri deganlar. Ha. Aslanbobni tandir shunaqa ekan. Olibdi tandirlar. Bor ekanmi? Ha, o'zimizni marg'iloncha qilib tugishdi somsalar. Qapaq somsalar. Tushunmadim. Mana somsalarni uzishyapti mana. Aslanbobda somsalar. Somsapazlar ana. Tandirda og'zini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Qanaqa qo'llang kuyganini ham ko'rsatib qo'y. Somsapazga farqi yo'qda, qanaqa bo'lsa ham yopadi tandirga. Yerga bo'lsa ham yopadigan somsapazlar bular. Ha. Jamol akamni taniysizlar? Ha, olaversan ham. Qaysini Somsalarni mana. O'tkazib olaverasan. Day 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 day. Tushunadimi? Aslanbobda endi Bunda ham topib qo'ying aka, uka. Aslanbobda endi bunaqa somsa Uyda uxlab qo'yibsan shu. Orzu ancha muncha odamga. Mana. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Qani somsalardan mana. Oling, Salohiddin. Bu esda qoladigan bo'lyapti Somsa ol. videoni.